tushgan topishmog'ini o'qing. Bir qasamdan keyin o'ynatadi ko'zini, yakka tuyoq taqasiz, unga mamnun boqasiz. Javobi? Zebra. Qani, qo'yingchi, javobini ko'ramizchi. Javobimiz chiqdi. Barakalla zebra. Ishladik. Boshim uzra baragim, aylansa parvozim bor. Ninachaga oshqanman, dumginamda nozim bor. Javobi? Vertolyot. Vertolyot tekshiring. Qo'yamiz. Mana vertolyotchani rasmi. Barakalla to'g'ri javob. Boshim uzra bir gumbas, dum-dumaroq guldor tom, yomg'ir qorda xizmatda, salqin paytda izzatda. Yaxshi, javobi? Soya bo'l. Tekshiramiz. Soya bo'lmiz rasmi. To'g'ri topibsiz, barakalla. Qizim, o'qing. Ot otashda yuz tutib, qiziqaman nozlanib, intiq bo'lmaysiz kutib, chiqaman pardozlanib, hech ko'ngilga tegmayman, dasturxondan ketmayman. Javobi? Non. Non qani? Yashirmak. Nonimiz, mana. Kulcha nonimiz, kulcha nonimiz. Barakalla, to'g'ri javob topsiz.